Ramazon oyi munosabati bilan mutlaqo tekin va birinchi darsni bugun boshlaymiz. Assalomu alaykum bo'lajak sellerlar. Uzum marketda savdo qilish bo'yicha 15 darsdan iborat dastur tuzib chiqdik. Ramazon oyi munosabati bilan mutlaqo tekin va birinchi darsni bugun boshlaymiz. Avvalambor 15 dars nimalardan iboratligi haqida gaplashamiz. Xo'p, birinchi darsimiz uzumda savdo qilish uchun korxona turini to'g'ri tanlash, YTT yoki MCC. Ikkinchi darsimiz hisob yaratish va uzum marketni komissioner qilib belgilash Soliq.uz saytida. Uchinchi darsimiz do'kon ochish, brending, logo, banner. Bu dizaynerlar tushunadi bu narsani. Xo'p, to'rtinchi darsimiz to'g'ri va sifatli tovar kartasini yaratish. Bu asosiy darslardan biri. Uzum marketda siz ko'rgan o'sha mahsulotlarni tovar kartasi deyiladi, ya'ni bu seller qismi, sotuvchi kabineti. 5-darsda to'g'ri va sifatli tovar kartasini yaratish, bu amaliy dars. 4-darsimiz nazariy bo'ladi, 5-darsimiz amaliy. 6-darsda yuk xati yaratish, tovarlarni to'g'ri o'rash va omborga yuborish. Ya'ni tovarni to'g'ri o'rash ham uzum marketda juda muhim. Oddiygina shishali, ya'ni stakan yoki shisha idishdan iborat qanaqadir tovar bo'ladigan bo'lsa, agar xato o'rasak biz bu sinishi yoki birak bo'lishi mumkin. Xo'p, keyingi darsimiz marketing, aksiyalar, promokodlar, target va infografika. Savdoni oshirish bo'yicha instrumentlardan to'g'ri foydalanish ya'ni. Xo'p, keyingi darsimiz pul mablag'larini to'g'ri taqsimlash va boshqarish. Ya'ni sizda uzum marketda savdo qilish uchun qanchadir sarmoyangiz bor, uni to'g'ri boshqarish, pulni to'g'ri boshqarish haqida. Xo'p, keyingi darsimiz kunlik, oylik va yillik hisobotlarni shakllantirish va o'rganish. Ya'ni siz uzumda bir oy, bir hafta, bir yil savdo qildingiz va siz foydadamisiz, zarardamisiz, qaysi tovaringiz yaxshi ketyapti, qaysi tovaringiz uchun deylik sklad ko'proq pul olyapti, shular haqida hisobotlarni to'g'ri shakllantirishni o'rgatamiz. Xo'p, 10-dars mijozlar bilan to'g'ri va tez muloqot qilish. Ya'ni uzum marketda chat bor, mijozlar tovaringiz haqida tushunmaydigan narsalarni o'sha chat orqali sizdan so'raydi. Xo'p, siz ularga tez javob berishingiz kerak, shuni nastroyka qilish. Xo'p, keyingisi FBS ni sozlash va tovar sotish. FBS ya'ni bu uzum marketda sotish modeli, bir modeli FBS bor, FBO bor, DBS bor. Bularning farqlari nima, FBS qanaqa, ular haqida to'liq gaplashamiz. Xo'p, 12-darsimiz sotuv bo'yicha muammolarni uzum texnik yordam boti bilan hal qilish. Ya'ni sizda tovaringiz bloklanishi mumkin, deylik. Sizni mahsulotingizni kimdir sotishi mumkin, agar siz O'zbekistonda o'sha qaysidir brend bilan savdo qiladigan bo'lsangiz. Umumiy uzum marketda kelib chiqadigan qanaqa muammo bo'lsa, shularni hal qilish. 13-darsimiz to'g'ri tovar tanlash, analitika bu. Ya'ni siz mablag'ingiz bor, firmangiz bor, uzumga o'sha kabinet ochdingiz, lekin nima sotishni bilmaysiz. Shu mavzuda to'liq o'rganamiz. Xo'p, 14-darsimiz raqobatbardosh va optimal narx belgilash. Bu eng muhim darslardan biri. Ya'ni siz tovar olib keldingiz, do'koningiz bor, hammasi zo'r. Narx to'g'ri qo'ya olmasangiz agar, xo'p, tovaringiz haqida shubhalar yoki sotuvi kam bo'lishi mumkin. Masalan, tovaringiz haqiqatda original, sifatli tovar, lekin siz uni arzon narx qo'yib qo'ysangiz, uzumda shubha paydo bo'ladi. Ya'ni uzum klientlarida, mijozlarda arzon narsa shubha uyg'otadi. Xo'p, qimmat qo'yib qo'ysangiz ham balki sotilmasligi mumkin. Shuni hisobga optimal narx belgilash, ya'ni eng o'rtasini olish. 15-dars va oxirgi dars buxgalteriya, hujjatlar va saytlar bilan ishlash. Birinchi darsimizni boshlaymiz. Korxona turini to'g'ri tanlash, YTT yoki MCC. O'zbekistonda eng ko'p tarqalgan korxona turi bu YTT va MCC. Bularning farqi, YTTda siz qat'iy belgilangan soliq to'laysiz. Ya'ni qaysi viloyatda bo'ladigan bo'lsangiz, masalan Toshkent shahrida oxirgi ma'lumotlarga ko'ra 1.350.000 so'm oyga to'lov to'laysiz. Siz uzumda savdo qilasizmi, bozorda savdo qilasizmi, qancha savdo qilishingizdan qat'iy nazar. Bu limiti bor, ya'ni 100 million so'mgacha bo'lgan oborotda har oy 1.350.000 so'm soliq to'laysiz. 100 milliongacha oborot. Agar 100 milliondan oshsa oborotingiz, soliq turingiz aylanmadan olinadigan soliq qo'yadi, ya'ni MCC solig'iga. MCCda xo'p 4% aylanmadan soliq to'laysiz. Ya'ni siz bir oyda deylik uzum market uchun MCC ochdingiz va savdo qilyapsiz. Birinchi oy 10 million savdo qildingiz, siz 400 ming so'm soliq to'laysiz. Bu aylanmadan soliq. Ikkalasining farqi
Xo'p, YTTda siz rahbar, ta'sischi, hammasi o'zingiz bo'lasiz. Ya'ni va buxgalter ishlatmaysiz. YTTda, MCHda har oy soliq hisoboti yuborishingiz kerak bo'ladi soliq idorasiga. YTTda har 3 oyda bir marta bir varoqli oddiy ruchnoy qo'lda to'ldirib hisobot yuborsangiz ham bo'ladi. MCHda konkret har oy oxirida hisobot yuborib, oylik chiqazib, to'liq soliq bilan ishlashga to'g'ri keladi. Xo'p, qulayliklari MCH ochadigan bo'lsangiz, boshqa bizneslar bilan bemalol birga yuritsangiz bo'ladi. Ya'ni sizda do'kon bo'lishi mumkin yoki oldinda MCHlar bo'lishi mumkin. Do'kon, apteka, stolovoy nimadir bo'lsa, o'sha MCHni otiga uzumda ham savdo qilib ketsangiz bo'ladi. Oxirgi marta o'sha onlayn tijorat qiladigan, ya'ni oladigan daromadining 70% dan oshig'i onlayn yo'l bilan keladigan korxonalar 2% soliq turiga o'tadi. Bu bilan yaxshilab qiziqib ko'ringlar. Ya'ni sizlar o'sha avvaldan savdo qilib keladigan bo'lsangizlar, bu eski sellerlar uchun ham taalluqli. 4% emas, 2% soliq to'laydi aylanmadan. Faqat onlayn tijorat, onlayn savdosi 70% dan oshgan bo'lishi kerak o'sha oxirgi 1 yil mobaynida. Xo'p, YTT va MCH ochish yagona darchadan borib ochiladi. Onlayn MyGo'dan ochsam bo'ladi. for1darcha.uz yozib ketaman video tagiga. Xo'p, manzilni onlayn ochsangiz bo'ladi. Bir necha daqiqa ketadi o'zi. Aslida onlayn ochganingizda to'lovi kamroq, borib ochganingizda biroz ko'proq bo'ladi. Xo'p, ikkalasini farqiga chuqurroq kiradigan bo'lsak, MCHda siz buxgalter ishlatishingizga to'g'ri keladi. Oylik hisobot yuborishga. YTTda shart emas buxgalter yuborish. Xo'p, YTT ochish oson, yopish ham oson, to'xtatib qo'yish mumkin. YTTda yana imtiyoz ham bor. Ya'ni siz birinchi oy YTT yangi YTT ochadigan bo'lsangiz, birinchi oy soliq to'lamaysiz, soliqdan ozod bo'lasiz. Ikkinchi oydan boshlab o'sha belgilangan summada soliq to'laysiz. Xo'p, MCH bilan YTTning yana bitta farqi, YTTda cheklanganroq imkoniyatlar, MCHda kengroq. Ya'ni siz misol uchun biznesingizni kengaytirmoqchi bo'lishingiz mumkin. Boshqa yo'nalishdagi biznes turiga qiziqsangiz agar MCH ochganingiz ma'qul. MCHda biznes kengaytirish bemalol. Xo'p, yuqoridagi ma'lumotlardan foydalanib MCH yoki YTT ochishni yoki tanishingizni, oila a'zongizning firmasidan foydalanib uzumda savdo qilishni tanlashingiz mumkin. Xo'p, bu o'zingizga bog'liq. Agar uzumda real savdo qilmoqchi bo'lsangiz, keyingi darsgacha firma turini to'g'ri tanlab, ochib, tayyor holatga keltiring va elektron imzolar orqali keyingi darsimizda hisob yaratish va uzum marketni komissioner qilib belgilashni o'tamiz. Ya'ni uzum marketda o'zimizni real ishlaydigan do'konimizni ochamiz. Agar uzumda professional savdo qilishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, keyingi darsni o'tkazib yubormang.